Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Tushlar Tabiri kanali. Bugun sizlar bilan tabir qiladigan tushimiz terlash. Tushda terlash nimalarga dalolat qiladi? Har kim tushida badanida ter oqib chiqayotganini, xususan yerga tomib tushayotganini ko'rsa, ter miqdoriga muvofiq ziyon tortishiga dalil bo'ladi. Ibn Sirining aytishicha, tushida kiyimi terdan hul bo'lganini ko'rsa, uning miqdoricha oilasiga mol, ya'ni pul xarajat qilishiga dalil bo'ladi. Agar tushida o'zini terini o'zi ichayotganini ko'rsa, o'z molidan o'zi yeyishiga, ya'ni o'z pulini o'zi uchun sarflashiga ishora bo'ladi. Agar teri oq bo'lib, hidi xushbo'y ekanini ko'rsa, halol mol topishiga ishora bo'ladi. Agar buning aksi bo'lsa, harom mol topishiga ishora bo'ladi. Boshqa tabirchilarning aytishicha, tushdagi terlash hojatning ravo bo'lishi ishora bo'lar ekan, agar tushida terlaganini ko'rsa, hojati hosil bo'lishiga ishora bo'ladi. Agar bemor tushida terlaganini ko'rsa, shifo topishiga dalil bo'lar ekan. Hammaga rahmat. Video yoqsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.